Allohumma antas salam va minkas salam. Tabarakta ya zal jalali val ikrom. Mana namozlarda o'qib bo'lganimizdan keyin salom berib turiblar shu duoni nima qilamiz? O'qiymiz. Imom Muslimdan bu hadis. Ma'nosi: Parvardigor, sen assalamsan. Assalam sendan. Ey buyuklik va karam egasi, sen barakotlisan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu ismni ko'p zikr qilardilar. Aytadilarki: Inna ismas salam min asma'illahi ta'ala fafshuhu baynakum. Albatta assalam ismi Allohning ismlaridandir. Bas uni oralaringizda fosh qiling, ya'ni bir-biringizga ayting, yoying. Shuning uchun musulmonlarning salomlashishligi bir-biri bilan assalomu alaykum. Mana shu musulmonligimizni